Pasajırdı, Maserada var halos. Bugün yanca paketa. Seriyoz mu? Seriyoz mu? Üstasına akıp t-shirt rol ediyorum bu sa. Havol ediyorum bu sa. Kilişirge aşı detaylarına 100 dolar ötü verensin. Havol ediyorum bu sa. 200 dolar ötü. İyi. Mana vatandaşlar, agar aşı maşetten başka joydan kiraskasını topasınız, 200 dolar aşı topgan joyingizga kiraskasını ötü verensin. Devam etmemiz dostlar, navbatdagi avtomobillarimizni barchasini Andijon mashina bozorida mana sizlarga xudo xolisa ikkinchi video qismimizni taqdim etyapman. Ko'ringlar, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Ushbu videorolikimizdan chiqib ketishga shoshilmang do'stlar. Variantga so'ragan akalarimizga bir nechta damazlarimiz bor, variant imkoniyatlari borlaridan va barterda ham imkoniyatlari bor. Kelishib qolsak xudo xolisa. Bu birinchi avtomobilimiz mana 2017-yil, kraskalari toza xudo xolisa, bexavotir aka. Hop 2017 oldi faralari original farada turibdi. Önüş diske balonundan xolatlar orta xolatda. Mana chiroyli kalpaklargacha kiydirilgan. Hop 2017 shunga qilinmagan. Salon qismlarini ko'ringlar. Hop, sidinalarda chexollari yo'q, salafanlar bilan turibdi. Rullari ham o'ziniki. Magnitofonlarimiz va torpeda qismlarini xolatlari vatandoshlar. Yurgani 136 ming yurgan lilonumlarimiz xolatlari va mana oldishoklarini ko'rib o'zlarining bahosini beraverasizlar. 2017-yil. Hop, 65 talik temir metan gazlarimiz o'z o'rnida va avtomobilimizni mana hop, pol qismlarini ko'ringlar endi. Pollarining holatlari, o'zining bahosini beraverasizlar va salonni mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Hop. Aka kraskalar toza. Ey, yarham akalar, sog' bo'ling. Kelishib olsak nomerni gerlarni beraverasizmi? Yaxshi odam bo'lsa bera olaman. Dokumentdan o'tasiz, muammosi bo'lmaydi-a? Hop, narxini qancha so'rayapsiz? Buni 7000 kami bor. 7000 dollar kami bor. Xo'p. Aka, kraskalari toza ekan. Mana bakovoyda salgina chizilgan jo narsasi bor ekan, lekin o'ziniki ekan, originali turibdi ekan. Xo'p. Kam so'ragan xaridor. Real xaridorlarga naqqa 2017-yil ekan mana. 64 atrofida. 64 atrof. 6.5 atrofida, ya'ni bir telefon ko'rsin, bilaylik. Tevaroqda. Tevaroqda. Xo'p, vatandoshlar, 2017-yil kraskalari toza, xudo xolisa bir qator ko'rasizlar, gilalarni ketaveradi. Variant imkoniyatlari bormi? Qancha puli bo'lsin oldindan? Eng kami 3000. Eng kamidan vatandoshlar 3000 dollar pullaring bo'lsa, variant ham imkoniyatlari bor. 6 oy 1 yilgacha ketaveradimi? Ha. Bo'laveradi, xo'p bo'ladi. Ilojini boricha ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasizlar mana. Xo'p, davom etamiz do'stlar. Navbatdagi avtomobilimiz mana 2016-yil. Assalomu alaykum. 2016-yil avtomobilimizni xo'p, oldi faralari koreyski original farada 13 diska balonda turibdi. Holatlarini ko'ringlar mana, yangidek xudo xolisa. Mashinani olgandan keyin balonga rasm qilinmaydi. Xo'p, eshiklar shunga qilinmagan. Salon qismlarini ko'ringlar. Avtomobilimizning eshigini yoni, stoykalarida ashifkalar bor. Oldi sidinalarda ko'jallash materialdan chexol kiydirilgan. Orqa tomonlari lekin prastovoydan. Xo'p, magnitofonlarimiz o'sha zavodskiy magnitofonda va torpeda qismlarining holatlari 2016-yil. O 134 ming kilometr yuribdi. Linonun poli va oldichoklarining holatlari mana. 2016. 134 ming yurgan. Xo'p, 65 talik temir metan gazlari o'z o'rnida. Arqa stofaralari o'ng tomoni mana originalida, chap tomoni podoriginalida. Xo'p, endi yonchoklarini ham sizlarga taqdim etay buni. Mana yonchoklari, pol qismlarining holatlari 2016-yil. Mana, qadrdonlar. Va salonni mana ortadan ko'rinishi umumiy holatda. Xo'p, agamizdan batafsil ma'lumot. Buni kraskalar qanday ekan? Narigi tomonda eshigida, oldidami, orqadami? Eshigida. Oldi eshigida, qolgan joylari toza. Toza. Xo'p, motorda rasvodlari. O'zi motor ochilganmi? Motor ochilmagan. Most ovozlari. Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? 6300 dollar kam bor 2016-yil. Xo'p bo'ladi. Endi kam so'ragan xaridor. Real xaridorlar bilan shtirga. Pastiga ozgina yo'l qo'yib berasizmi? Gaplashib ko'raveramiz. Variant bateriyalarichi, faqat naftga. Nomerga gerani ketaveradi. Dokumentda muammolari? Ha, faqat o'tkazib olish sharti bilan. Telefon nomerlaringiz? 90-lik. 549 31 59 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz. Eshigini taydiya, zashniylardan qo'yib qo'yildi vatandoshlar. Buni sizga e'tibor qilmayapmiz. Ko'ringlarchi mana. Do'stlar, do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz mana 2015-yil. 2015-yildan so'ragan akalarimiz ham bordi kommentariyada. Ilojini boricha taqdim etamiz, qadrdonlar. Faralarimiz original farada. Xo'p, to'rtta balonlari mana 13 diska balonda turibdi, yumshag'ida. Holatlari ham yaxshi holatda vatandoshlar. Eshiklar shunga qilingan mi? Tomam shunga qilingan. Tomlarigacha shunga qilingan. Polichi? Hamma yo'q. Polnisda, xudo xolasa. Pol mashinanikimi?
Ha. Qaram bo'ladi. Bo'ldi gap yo'q. Lino'ning polilarning holatlari va mana oldinchoklarni ko'rib, o'zlarining bahosini beraman. 2015 bu kondisioner yurmay qolsan kerak. Bo'ldi. Xo'p, sidinalarimiz ham zavodskiy holatda, stoykalari shiftga bo'lgan, yurgani 178 ming yurgan. Zavodskiy magnitofonda va tarpeydan qismlarining holatlari yurgani ham halol ekan 2015 yil qadrdonlar. Xo'p. Mana orqalarini ham ko'rib o'tamiz. Ilonchini borchi. Orqasi tofaralarimiz original farasida. Va mana pol qismlarining holatlarini ko'ringlar. Oo, va salonni mana ortidan ko'rinishi 2015 yil. 2015 178 000 km yurgan. Buni kraskalari 15 ta. Kraskalari ham top-toza. Xo'p, qara, hoj aka. Buni narxini qancha so'rayapsiz? 60 billagi, 6 minglagi beraman. Qadrdonlar, 2015 yil 178 000 yurgan kraskalar to'sa, gaz balon, nilonim o poli tashalgan 13 yumshoq balonda holatlari yaxshi ekan. Xo'p, 6000 dollar atrofida gaplashamiz deb aytilyapti. Xudolasa naqd bo'ladi bo'lmasa ozgina imkoniyatlari bor. Nomerni gerilani ketaveradi. Dokumentdan muammolari yo'q. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan o'zlarining batafsil ma'lumotini olasizlar qadrdonlar. Mana ko'ringlar, 2015 178 000 yurgan toza, faqat naqdga. Qadrdonlar, sizda 3000 pul bormi? Variantga moshimi sizda emas, mana ko'ringlarchi, 2013 yil kraskalari qanday ekan aka buni? Kraskalari toza, odamsi bexavotir. Xo'p, avtomobilimiz faralari original farasi turibdi, kraskalarini toza deb o'tilyapti. To'rtta balonlarimiz holatlari ham yaxshi holatda. 13 diska balonda Nexus 100 kalpaklaridan kiydirilgan. Eshiklari shuncha qilinmagan, lekin endi salon qismlarini ko'ringlar. Sidinalarda chexollar o'z o'rnida, barchasida barlarga o'rnatilgan. Yurgani 2013 yil 167 ming yuribdi. Zavodskiy magnitofonda tarpeyda qismlarining holatlari mana. Xo'p, Lilonim va mana oldinchoklarning holatlari. 3000 pullaring bo'lsa, variantga chiqaveradi, xudo xolasa 1 yilga dur. 65 sarik temir metan gazlarimiz o'z o'rnida, orqasi tofaralari ham originalida turibdi va mana pol qismlarini ko'ringlar endi. O'zlarining bahosini beraverasizlar. Choklarning holatlari va salonni mana ortidan ko'rinishi. Aka, kraskalari toza. Toza, toza. Motor ochilganmi buni? Motor ochilmagan. Mostovozlari? Yo'q. Narxi 13 lik balon. 13 lik balon. Yumshoq balonda. Narxini qancha so'rayapsiz aka? Buni 6.5 deyapsiz, kami bor. 6.5 ming dollar kami bor. 2013 yil kraskalari toza. Xo'p, motor ochilmagan. Aka, endi kam so'ragan xaridor. Do'stlar, real xaridorlar buni. 5.5 atrofida. Yicha qo'shamiz. Hozirroq qo'shib qolamiz, aka. Yurgan kilometri ham kam ekan-da, ammo kraskasini toza deyapsiz. Qo'shsangiz beraveraman. 3000 pul borga variant imkoniyati bor. Xo'p, bo'ladi. Qadrdonlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. Oldi orqa faralari ham originalda turib, xudo xolasa bexavotir. Ustiga snap kelib tekshirib olaveradi. Xohlaganini tekshir. Dokumentdan ham, ustingizdan ham muammolari yo'q mana. Navbatdagi avtomobilimiz 2013 yil. Bundan oldin ko'rganlaring ham 13-da. Endi bunisini ko'ringlar. Bunisini mana oldiga ashifkalarga chaqib qo'yilgan Lexus emblemalarda. Xo'p, avtomobilimizni oldi faralari original farasida turibdi-kan, lekin aka, buni kraskalari qanday? Mana hozir ko'rgan joyingizda mana mana shu yerda o'zida petno bor. Mana shu yerda kraskasi bor. Petno. Petnosi bor. Qolgan joyichi? Toza. Tozami? Behozir. Ustasini olib kelib tekshirib olaveradi. Balonlarimiz holatlari o'rta holatda, chiroyli kalpaklarda, 13 diska balonda turibdi vatandoshlar. Salon qismlarini ko'ringlar. 2013 yil. Eshigini yoni, stoykalarida arxivkalari bor, sidinalarida chexollari o'z o'rnida. Mana oldinchoklarning holatlari. Lilon, yangi lilon bo'ldi haqiqatda. Yurgani keladigan bo'lsak 487 ming yurgan. Bultusli i avgust tushadigan magnitofon ham o'rnatib qo'yilibdi. Xo'p, bo'ladi. Mana qadrdonlar. Endi kam joylariga uzr so'rayman. 65 talik temir metan gazlarimiz bor. Orqa faralari ham originalida turibdi, ikkala tomoni ham. Pollari shunga qilinibdi-a buni, ha? Bo'lmasa. Pollarida shunkalari bor salonini. Mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, buni motorda rasvodlari qanday? Yo'q, motorda rasvodlari yo'q. Xo'p, motorda rasvodlari yo'q deb o'tilyapti. Bitta eshigida kraskasi bor ekan, qolgan joyini toza deyapti. Ustingizdan kelib tekshirib olaverasiz ilojini boricha. Xo'p, buni mostovozlarichi? Yo'q, mostovozlari yo'q. 5 talik korobka. Narxini qancha so'rayapsiz? 58 kami bor ekan. 5800 dollar kami bor. 2013 yil. Endi kam so'ragan xaridor. Xudo xolasa real xaridorlar bilan. Ha, telefon qilishaversin, kelishamiz. 5 atrofida. Unisini akam bilan. Tevaroqda. Xo'p, variant yo'llarichi? Qilamiz. Qancha puli bo'lsa oldim? 3000 puli bo'lsa. 3000 puli bo'lsa variantda ham imkoniyatlari bor. Xudo xolasa, xo'p, 5800 dollar kam bor deb o'tilyapti. Telefon qilib ekrandagi nomerlarga akamizdan o'zlarining batafsil ma'lumotini olasizlar mana. Xo'p, qadrdonlar, davom etamiz. Navbatdagi avtomobilimiz mana 2018 yil. Xo'p, aka, syomkani boshladik xudo xolasa. Kraskalari qanday buni?
Mana stoyka asti. Aka strashni emas mana. Behotira tekshirtiraveradi. Xo'p, to'rtta balonlarimiz mana 13 diska balonda turibdi. Holatlarini ko'rib mana o'zlaring bahosini berasizlar. Next 3 kalpaklardan kiydirilgan. Xo'p, eshiklar shuncha qilinmagan aka. Eshigini yoni stoykalari polnisto tomlari bilan ashivka qilib qo'yilibdi. Dinalari zavodskiy holatda turibdi. Linolumlarimiz holatlari ham yaxshi holatda va mana oldichoklari 2018-yil. Yurgan kilometriga keladigan bo'lsak 98 ming yurgan. Xo'p, mana tarbiya nima deydi? Tonirovka qilib qo'yilgan buni. Tonirovka qilib qo'y. Xo'p. Magnitofonlarimiz holatlari ham yaxshi holatda ishlaydigan darajada turibdi. Va tarbiya qismlarining holatlari. Aka kraskalari qanday buni? Mashinasi xolos. Ha, mashinada xolos, qolgan joyi toza. Xo'p bo'ladi. 65 talik temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida, orqasi to'faralarimiz ham ikkovi ham originalda turibdi. Orqasi ochilsa albatta bir taqdim etaman sizlarga, yonchoq boricha. Xo'p, yonchoqlarning holatlari. Va mana pol qismlarini ko'rib o'zlaring bahosini berasizlar. 2018-yil 98 ming yurgan. Va salonni mana ortidan ko'rinishining holatda. Xo'p. Akamiz endi kelishtirib bersa bo'ldi. 2018da orqada o'ynar dedigoni, oyoq qo'yib chiqadiganlari ham o'z o'rnida. Aka kelishib qolsa nomini gerlarni ketaveradimi? Dokumentdan muammosi yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 6600 dollar kam bor 2018-yil. Mashina stoykasida kraskasi bor deb o'tilyapti. Qolgan joylari toza ekan. Aka, variant batareya yo'llari ham bormi? Narxi sotamiz. Faqat naqdga sotiladi. Xo'p. Naqdga aka, dehqonlarga qancha atrofda gaplashamiz aka? 6600 deyapmiz, telefon qilsa kelishar. Aka sal yaqinroq qilib ayting aka. Iloji bormi? Ha, telefon qilisharsiz. Qadrdonlar, endi akamizdan o'zining batafsil ma'lumotini olasizlar. Akamiz gapida men ham aka muncha bersak bo'ladimi degim kelyapti. 6000 bersak bo'ladimi aka naqdga? Necha devoroqda? Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90. 90lik? 572 2909. 2909 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz. Yumshoq balon, gaz balon, SEO sidina chixollari yo'q ekan, lekin lilonning poliklari bor ekan, gerlarni ketaveradi. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi avtomobilimiz mana 2016-yildan. Ilojini borcha yillarni har turidan taqdim etish harakat qilaman. Aka, mashinaning kraskalari qanday buni? Kraskalari toza. Oldi faralar original farada, o'naki shiroki yumshoq balonda mana holatlarini ko'ringlarchi. Xo'p, eshiklar shuncha qilinmagan 2016-yil. Endi salon qismlari. Xo'p, rullarda chexollari bor, barlar o'rnatib qo'yilibdi, stoykalarda ashivkalari o'z o'rnida. Dinasi chexollari yo'q, salafan bilan turibdi barchasi. Linolumlarimiz holatlari ham pollari teshilmagan, oldichoklarning holatlari mana. Endi yurgani keladigan bo'lsak, 169 ming yurgan, magnitofonlarimiz o'zgachasidan qo'yilgan va tarbiya qismlarining holatlari mana. 2016-yil. Xo'p. 65 talik temir metan gazlarimiz ham o'z o'rnida turibdi. Assalomu alaykum. Xo'p, mana pol qismlarini ko'rib o'zlaring bahosini berasizlar. 2016-yil vatandoshlar. Yonchoqlarning holatlari va mana salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Xo'p. Aka, avtomobilimiz kraskalari qanday? Top toza. Kraskalari toza, xudo xolsa behavo. Zavoddan chiqqan bo'lib. Xo'p bo'ladi. Motorda rasxodlari? Yo'q. Motor ochilganmi o'zi? Texnik holati a'lo darajada. Texnik holatlari a'lo darajada. Narxi qancha endi? Buni 68 deyapmiz, tushib beramiz. 6800 dollar kami bor. 2016-yil. Xo'p, aka endi kam so'ragan xaridor. Real xaridorlar bilan 6 atrofida. 6 ga ozgina qo'shsa, ozroq qo'shsa kelishdi. Variant 3000, 4000 puli borlariga 1 yilga da variant qilib beramiz. Ana qadrdonlar, danga. 3000, 4000 pullaring bo'lsa, 1 yil Andijon viloyatiga 6 oydan 1 yilgacha variantda ham imkoniyatlar bor. Nomerga gerlarni ketaveradimi? Ketaveradi. Dokumentlardan muammosi yo'q. Telefon nomeringiz? 91lik. 488. 488. 70 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Ilojini boricha har turdan taqdim etamiz mana vatandoshlar. Do'stlar, o'tkazmasdan ko'rib bo'laverasiz. Balkim sizga 2010 kerakdir. Mana ushbu avtomobilimiz 2010. Xudo xolasa, balonlari o'naki shiroki yumshoq balonda, holatlari o'rtachadan da ichi pastroqlik keyin. Lekin 2020 yoz bo'yi bexavotir xizmatingizni qiladi. Buni kraskalari qanday ekan buni? Bitta old eshigida petno bor, orqa kirillari. Orqa kirillov bilan bitta old eshigida petno bor. Petnosi bor. Mana qadrdonlar, mashinada deb o'tilyapti. Qolgan joylari toza. Toza. Xo'p, salon qismlarini ko'ringlar. Dinalarda chexollar bor mana barchasida turibdi. Eshigini yonimasu, lekin stoykalari arshivga qilib qo'yilgan, tarpedalar ustiga chexol tashalgan, yangi magnitofon, yangi chiqqan Damazlardan qo'yilgan mana. Xo'p, yurgani 446 ming xolola. Va mana lilonlarimiz ham holatlari vatandoshlar 2010-yil. Odamlar g'alati o'ylamasin, mana chaki ham butun turibdi, ko'rib qo'yaveradim. Xo'p, bo'ladi. Endi bunchalik, lekin chaklariga bizning aqlimiz yetmaydi, to'g'risi. Endi bundan bag'i o'shnaqa choklarni ham taqdim etamiz, shekilli iloji boricha. Bozor video kerak.
Omon gap bizdan to'g'ri. 65 sali temir metanda yonchoqlarning holatlari mana qadrdonlar. Va pol qismlarining holatlari mana. Salonni ortidan ko'rinish mana umumiy holatda. Aka motorda rasvod qanday buni? Motorni yangi qilib qo'ydik-ku. Motor yangi qilingan, mustovozlari. Mustovoz yo'q. Karobkalarimiz. Ustasini olib kelib tekshirtirib, minib, notarisga pulsan o'radimi? Olib kelibdi, olib boradi. Ye, ustasiga o'zi bemalol olib borib, tekshirtirib, keyin gaplashinni o'radi. Xo'p, o'radi. Narxini qancha so'rayapsiz aka? 5,5 ming kam bor, deyapti. 5,5 ming dollar kam bor, 2010-yil. 2000. Aka, endi kam so'ragan xaridor. Ya bermaganingiz bo'ldimi sir bo'lmasa? 48 ga bermadim. Bermadingizmi aka? 48 ga. Real xaridorlarga. Aka, endi berganlar ketdi. 5000 dan atrofida beramiz. 5000 dan shunday o'tib beramiz. Aka, 48 ga jiddiy qo'yib bering. Ozgina. Telefon beramiz. Atrofda telefon ko'rsa bo'laveradi, xudo xolasi. 48 ga qo'ysak. 48 ni ustiga qo'ysalaring, qadrdorlar kelishinlar ekan, variant imkoniyati bormi? Bor. Qancha pul bo'lsin? 2,5 ming, 2000. Seriyozga da beraman. Qadrdorlar 2000, 2,5 ming pullaring bo'lsa, 1 yilga dur. Variantda ham imkoniyatlari bor. 2010-yil ushbu Damas avtomobilimiz. Telefon qilib akamizni o'zlarining batafsil ma'lumotini olasizlar. Ekrandagi nomerlarga faqat. Do'stlar, navbatdagisi mana 2013-yil. O'zlaring so'raganlaringdek, dehqonbob puli yengilroqlaridan ham ilojini borsa oralarda almashtirib taqdim etyapman. Xo'p, kamkostiga oldindan yana bir bor uzr so'rayman vatandoshlar. Avtomobilimizda 4 ta balonlari, 12 shiroki yumshoq balonda holatlari o'rta holat turibdi. Mana balonni maytiga ozgina sim kirib qolib, shuni chiqarib yuboraylik. Ana uni qism ham kirib qoladi-da, ehtiyot bo'laverasiz yumshoq balonlarga. Xo'p, oldi faralarimiz original farada turibdi. Eshiklar sumka qilinmagan, salon qismlarini ko'ringlar-chi. Sidinalarda chexollari bor, prostovoy bo'lsa ham, rullarda chexollari, magnitofonlarimizga avtus tushadigan qilingan va torpeda qismlarining holatlari 2013-yil 220 000 km yuribdi. Linoning polilari va oldi shoklarining holatlari mana. Xo'p. 2013-yil. Orqasini ocha olmadim. 65 tarik temir metan gazlari bor. Va mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Pollarni ham ilojini borsa bir taqdim etib qo'yasiz sizlarga. Mana yonchoqlari va mana pol qismlarining holatlari. Xo'p, aka, buni kraskalari qanday o'rnashdi? Kililar bilan kapotida bor. Kirilo bilan kapotida bor. Arqa tomonda, arqa tomonda mash kirilosdan yo nag tomonda ham bormi? Xo'p, o eshigi ham ozginagina nimasi o'tgan ekan, o'rnisi strashni emas. Motorda rasvodlari? Yo'q, motor, mo'z korobka, hamma yo'q yaxshi. Motor, mo'z korobka, hamma yo'q yaxshi. 2013-yil. Narxini qancha so'rayapsiz? 5,5 ming kam. 5,5 ming dollar kami bor. Xo'p, bo'ladi. Buni variant bateriyalari bormi aka? Nomeri gerani ketaveradimi? Faqat naqdga sotiladi-da? Xo'p, endi kam so'ragan xaridor. Real xaridorlariga. Beshta basga ozroq yo'l qo'yib berasizmi? Shtirga. Gaplashib ko'ramiz. Telefon nomerlaringiz? 90-lik 572 572 2909 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. Orqa kirilovda, orqa kapotida kraskasi bor ekan, qolgan joylari toza ekan. 2013-yil mana. Aytamiz do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz mana 2011-yil. 2011-yildan so'raganlar akalarimizga, xudo xolisa, taqdim etamiz. Ilojini boricha. Kraskalari qanday aka buni? Arqa kapot, kirilosda kraskasi bor, qolgan joylari xudo xolasa toza desam ham bo'lsa kerak. Avtomobilimizni ilojini borsa taqdim etaman bor joylarigacha. Balonlarimiz 12 balonda, holatlari yaxshi holat turibdi. 2011 salon qismlarini ko'ringlar. Sidinalarda chexollari bor barchasida, rullarda chexollari, magnitofonlarimiz ham o'sha devo magnitofondan, torpeda qismlarining holatlari yurgani 492 ming yurgan. Linolarimiz holatlari ham yangilik turibdi va mana oldichoklarining ham holatlari. 2011-yil. 65 tarik temir metan gazlargacha o'rnatilgan va mana ushbu Damas avtomobilimiz ortidan ko'rinishi. Orqa sochisi ilojini borsa taqdim etaman mana qadrdonlar. Yonchoqlarini ko'ringlar va pol qismlarini ko'ringlar mana. 2010-11-yil. Salonni mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Aka, mashinani arqa kirilov bilan kapotda kraskasi bor dedingiz, qolgan joylari toza. Xudoxolasi bexavotir. Motorda rasvodlari? Yo'q. Yo'q, mustovozlar. Lekin zatli mustovoz ozroq bor. Samolyot masalan, jabarat bo'lsa, 80 deb o'qib ketadi. 80 deb o'qib ketadi. 5 targa ro'pka. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz aka? 5000 ozgina kami bor. 5000 dollar ozgina kami bor. Aka, endi kam so'ragan xaridor. Bermaganingiz bo'lgandir? 4,5 ga bermadim. 4,5 ga bermadingiz. Naqdga. Naqdmi? Shu atrofda telefon ko'rsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Real xaridorlardan gaplashib ko'raveramiz. Variant bateriyalari-chi? Kelisha olamiz. Qancha pul bo'lsa aka variantga?
Bankka beramiz da bular. Ha, bank imkoniyati bor. 3000 puli bo'ladigan bo'lsa, yetaveradimi? 2500 bo'lsa ham yetaveradi. 2500 bo'lsa ham yetaveradi. Xo'p, bular telefon nomerlaringiz. 99 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotingiz 24 soat telefon yoniq bexavotir telefon qilaversin deb o'tilyapti. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz 2017-yildan 2017-ga 18 ekan qadrdonlar. Mana bunisini ham ko'rib, xudo xolasa bir qator sizlarga taqdim etyapman. O'zlaringiz bahosini beraverasizlar. Do'stlaringizga patlisa qilib, ilojini boricha qo'llab-quvvatlab turishingizni iltimos qilardim. Xo'p, avtomobilimizni mana oldi faralari ham original farasida, koreyskilarda turibdi. Balonlari unak shiruk yumshoq bo'limda holatlari ham mana o'rta holat vatandoshlar. Xudo xolasa bexavotir hali xizmatingiz qiladi. Ruchkalarida, oynasining toylarida mana bunday nikellardan ham yopishtirilgan. Bakovoylari o'ziniki. Endi salon qismlarini ko'ringlar. Sidinalarda chexollari bor, barchasida Lacetti barlar qo'yilgan. O'v rullarida chexollari zavodskoy magnitofonda. Yurgani 53 ming yurgan. Pultlargacha o'rnatib qo'yilibdi. Pultlarimiz ishlaydimi? Lenovo'nun polilari va oldichoqlarining holatlarini ko'rib, bahosini beraverasizlar. 2017 ga 18 53 ming yurgan, kraskalari toza. Xo'p. Avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi, bu tomoni bilan bu tomoni farqi bor ekan farasida. Bitta mana buni. Xo'p. Original farada taylari bekitilgan ekan, tiniq ko'rsatolmayman sizlarga. Xo'p. Endi buni batafsil ma'lumot nasib bo'ldi, xudo xolasa. Mana belkalarni ham bir taqdim etib qo'yib, vatandoshlar, mana 2017 ga 18, belka 18, o'p, fix pasportda 17. 68-inchi. Kraskalari. Avtomobilimizni kraskalari ham top-toza, 53 ming kilometr yurgan, mos korobka hadovlari xudosi go'zal. Tekshirib olaveradi, notariusda pulsanaveradi. Narxi 67. Kami bor ozgina, xudo xolasa, dehqonlarga, shtirga. Vatandoshlar, faqat 67 deb o'tilyapti. Telefon qilib raqamimizni o'zingiz batafsil ma'lumotni olasizlar. Variant bateriyalari. Variantda imkoniyati yo'qmi? 3000, 4000 puli borga ham. Endi 10-15 kun, 1 oy. Ha, pulingizni yig'ib olguncha vatandoshlar, ajdaniyasi bor ekan. Xo'p, nomerga gerlanib ketaveradi, dokumentda muammosi yo'q. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 90-li 543. 16-65 raqamiga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olasiz. 53 ming yurgan, 2017 ga 18, nomerga gerlanib ketaveradi vatandoshlar. Mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, yumshoq balonda, gazlari ham o'z o'rnida, lilonim chiqib qo'yilgan. Endi akamizning o'zlarining yana bir bora batafsil ma'lumotni olib ko'rasiz.